Salom, hammaga salom. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, ro'zalar bilan charchamayapsizlarmi? Mana bugun Hotam sherga bitta oshnasi beribdi mana shu qandni. Gruppaga tashladimu, 14-maktabimizda bitta bola o'libdi shunaqa qanddan yeb. Ana shunga ogoh bo'linglar. Sheroz, Yusufbek, birov qand bersa yemanglar. Mana Hotam sher ro'zalik uchun ko'tarib olib kelibdi uyga. Unga ko'p tayinlardim. Birov narsa bersa yemagin, ko'tarib olib kel uyga dersidim. Mana Xudoga shukur ham ro'zalik sabablik yemaganida ko'tarib aya mana uni o'rtog'im berdi deb qo'limga beruvdi. Qarasam xuddi shu qanddan ekan. Rasmini ham qaranglar. Ertaga ustozini oldiga olib chiqaman. Ustoziga aytdim, olib chiqing dedi, hal qilamiz dedi. Nomi ham xuddi ana shundan. Ana shunga ogoh bo'linglar. Birov qand bersa yemanglar, bolajonlar. Xo'pmi?